Hozirda ko'pchilik buni bilmaydi, lekin yurga har bir qadamingiz uchun kriptovaluta ishlashingiz mumkin. Assalomu alaykum. Internetda sarmoyali va sarmoyasiz pul ishlash xohlasangiz, bizning kanalga buni bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Qanday deysizmi? Aslida bu juda oson. Shunchaki Play Marketga kirib, Sweetcoin ilovasini yuklab oling va undan ro'yxatda o'tamiz. Ushbu ilova sizin harakatlaringizni kuzatadi va har bir qadamingiz uchun kriptovaluta beradi. Bu ham o'ziga xos mining, faqat u bu uchun ortiqcha jihozlar keragi yo'q. Hozirda 1000 qadam uchun 1 dollar berilyapti. Agar bu pulni qanday yechamiz desalaring, PayPal orqali yechib olishingiz mumkin yoki o'sha mobil ilova ichida Amazondan nimadir o'zingiz xohlagan narsangizni sotib olishingiz mumkin.